Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz do'stlar. Men o'ylaymanki, mana shu video butun O'zbekiston kutayotgan video bo'lishi mumkin. To'ppa-to'g'ri, sababi bu 3-4 kundan beri butun O'zbekistonni aylanib chiqayotgan o'sha shov-shuv bo'layotgan o'sha ikki qiz haqida bugun batafsil video bo'ladi. Biz mana shu batafsil video qilish maqsadida albatta bu qizlarga hozir butun O'zbekiston, hattoki nima deydi, bu sohaga umuman aloqasi yo'q odamlar ham qiziqib turishibdi. Demak, mana shu qiziqayotgan odamlar uchun bugun biz 4-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabiga yetib keldik va ular bilan batafsil bir suhbatlashamiz. Juda ko'p blogerlar aytadi, kommentariyalarga sabab bo'ldi bu, lekin bu mana shu video juda ko'p izohlarga sabab bo'ldi. Ayni tiga chekkasiga screenshot chiqarib qo'yamiz videoni. Demak, ichkariga kiramiz, ichkariga qarab kiramiz. Gitarra,